Hammaga salom. Bugun sizlar bilan Telegram Stars'ni qulay va arzon sotib olishni o'rganamiz. Telegram qidiruvi orqali Star kerak bot deb qidiramiz va birinchida chiqqan botga kiramiz. Web ilovani ishga tushiramiz. Pastki qismda Stars sotib olingan tarixni ko'rishingiz mumkin. Bu Stars sotib olish bo'limi. Bu esa Telegram Premium olish bo'limi. Bu yerda 3, 6 va 12 oylik Telegram Premiumni sotib olishingiz mumkin. Stars bo'limiga qaytamiz. Birinchi bo'sh turgan katakka foydalanuvchi nomini kiritish kerak. Ikkinchi katakka esa Stars miqdorini kiritamiz. Foydalanuvchi nomini bilmaganlar uchun u mana shu yerda. Uni bu yerdan o'zgartirishimiz yoki yangi qo'yishimiz mumkin. Stars sotib olishga qaytamiz va sotib olish tugmasini bosamiz. Karta raqamini nusxalaymiz va to'lov ilovasiga o'tamiz. Istalgan ilova orqali to'lov qilishingiz mumkin. Ushbu joyga yaxshilab e'tibor bering. Bot bergan summani tiyin-tiyingacha yozishingiz kerak, bo'lmasam to'lov rad etiladi. Agar sizda to'lov bilan muammo bo'lsa yoki qandaydir xatolik bo'lsa, admin bilan bog'laning. Bu muammoni tezda bartaraf etishadi va sizga 24/7 yordam berishadi. To'lov amalga oshdi. Endi ilovaga qaytib, sahifani yangilaymiz. Biz sotib olgan 50 ta yulduz hisobimizga tushdi.